kimyoviy bog'lanish 36 test Pirofosfat kislota molekulasida oddiy va qo'sh bog'lar nisbati qanday Pirofosfat kislotani formulasini yozib olisimiz kerak h 4 p 2 demak o 7 bu pirofosfat kislotani demak formulasi endi strukturasini yozamiz 4 ta vodorod 4 ta vodorod 4 ta kislorod bilan birikadi Bu va bu kislorodlar ikkita fosfor bilan birikishi kerak va har bitta fosforga demak 1,5 yarimdaang kislorod qolyapti chunki 3 ta kislorod qoldi 4 tasini ishlatdik bu degani bitta kislorod ikkita fosforga o'rtasida bo'ladi va qolgan bitta kislorodlar bittadan kislorodlar har bitta fosforga taqsimlaymiz demak ushbu ko'rinishdagi struktura kelib chiqdi bu pirofosfat kislotani struktur formulasi bu yerda ko'ryapmizki ikkita qo'shbog' bor mana bu yerda qo'shbog' demak mana bu qo'shbog' va bu qo'shbog' ikkita qo'shbog' bor oddiy bog'lar esa demak bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz 9 10 De ta. demak 10 ta oddiy bog' bor bu degani 1 ga 5 nisbat A, b variant bo'ladi bizga aytyaptika oddiy va qo'sh bog' degan ekan men qo'sh bog' va oddiyni topib qo'yibman buni teskarisiga bo'lish kerak 5 u 1 bo'lish kerak b variant to'g'ri bo'ladi